Bo'ldi deyapman men sizga, Diyor aka. Diyor aka. To'xtang, mana sizga sovg'a beraman aka. Sovg'a bermaguningcha qo'yib yubormayman. Bo'ldi deyapman. So'rab berdingmi? So'rayapsiz, odam o'lib qoladi, ular gunohkor bo'lib qoladi. So'rab berdingizmi? Andijonda buni kiying aka. Andijon bola brend asosida chiqyapti. Mana katta chupa. Mangami bu toshni? Bu sizga aka. Qo'ymaysanmi? Ha, Fotima Zuhraga berasiz. Bola katta o'ylik aka. Toshma. Ha, katta o'ylik. Siz narsa bersa qo'yib yuboring aka. Kichkina chupa chupsligi. Mana tuxumligi aka. Ye. Cho'ta tanish. Tanish. Mana o'rdakchalik. O'rdakcha ish qilib chaqilib Xudo xohlasa. ketmabdi. Mana ichida yana o'yinchoqlar bor, do'ppi sizga. Mana bu narsalar zo'r, kreativ narsa bo'libdi o'rtoqlar. Andijonlik bola to'y. Tog'amlar Xorazmlik bo'lgani, Xorazmlik dilerlar mana shu nomerlarga bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Xorazmdagilar, umuman o'zi umuman butun respublika, qo'shni davlat, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, qolgan qo'shni yurtdagi do'stlarimiz bemalol chiqishinglar mumkin. Andijonlik bola to'y oldi berdiga tayyor, xudo Albatta. xohlasa. Albatta. Xullas, Andijonlik bola to'ysga omad tilaymiz. Omad tilaymiz. Men oxirida nima demoqchi bor? Sovg'a bersangiz qo'yib yuboradi.